Qizim, dada pada qilma. Aha, shu kishi uchun keldikmi Buxorodan? Ha, ana shu kishini ko'rganimdan beri yuragim jiz qilgan, yuragimdan jiz biz qilaman. Siz ham законный ekan. Bilasan, man bacham emassan, tushundingmi? Ey, xudoni, qanday shu paytgacha mani allab yurdingiz, amaki? Ey, yo, sen o'z bachamsan, просто bu yoqda oldiga bacham emassan. Bachayizmanmi, bachangiz emasmanmi? Bacham emassan. Bachayizmanmi? Bacham, bacham. Shashalamang dadam uncha. Shashalamay, sen nimani? Yoki bachani nima uryapsiz? Bo'ylaringiz qursin sizni. Odam ham shunchalik xunuk bo'ladimi? Yuzimni qo'par, olla opa. Yur, bacha, мороженое olib beraman senga. Мороженое yeyman. Sizni bag'ritosh bilan gaplashayotgan gapim yo'q. Bomrod, bacham. Бомж lar ham ko'payib ketdi. Apa, shoshmang. Бомж? Xullas, bu mani ishxonam. Navoiydagi eng katta erkaklar kiyim do'koni New Brand. E, rostdan ham katta ekan, apa. Narxlar juda ham arzon. Polo Boyfriend shimlarimiz 59 mingdan. E, вообще arzon ekan. 59 nima? Futbolka hamda sviterlarning barchasi 99 ming so'm. E, xudoning, muncha arzon, ha? Shu ko'rib turgan hamma обувь laring 99 ming so'm. Ey, ey. Ana shu bizning ishxonamiz. Senga yoqdimi? Apa, законный ekan. Ey, bachaga tegmanglar. Ey, apa, maro. Dada, Endi dada bo'ldimmi? Бомж edim-ku. Bobomurod toza. Qo'paring, dadam. Lekin o'g'ilcha xuddi o'zimda. Qiz ko'rsa bo'ldi, otani ham chopib yuboradi. Мой кайф заработан потом и кровью.